Kurbanım opam nomli gül dastasi, davlatim otam hamda jannatim onam islomiy sovg'asi, akasi uchun Ka'ba shaklida tayyorlangan islomiy sovg'amiz. Otasi uchun Qur'on kitoblari, ham arabcha ham kirilcha varianti, yumshoqqina ro'mol hamda do'plari, qiyomat alomatlari kitobi Zamzam suvdan tortib mushkambargacha tayyorlangan. Sizlarga ham xuddi shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, O'zbekiston, Qoraqalpog'iston respublikalari bo'ylab bepul yetkazib beriladi. Assalomu alaykum, o'zim radnoylarim, jigarlarim, sizlarga Andijon emas, Qo'qon mashina bozoridan kelyapman. Matiz narxlarini chiroyli qilib, moshni qilib, ideal holatdagi top tozasini ham ko'rsatganman aka. 2015 MX qizilidan bor. Ukam avtomatidan so'rayapman, chamadan ber deganlarga 2007 yilgi avtomatni ham ko'rsatganman. 2700 naqd puli borga ham ko'rsatganman, 5000 puli borga ham ko'rsatganman, 3000 dollar puli borga ham ko'rsatganman aka, 4000 ham ko'rsatganman. Oqidan, stalnoydan, qorasidan, GCV'dan aka, mokrisidan chiqib qolgan bitta, xullas hammasidan bor. Do'stlar, ko'pchilik so'rayapti, qachon qaysi kun bozor qayerda bo'ladi? Yakshanba hamma viloyatda bo'ladi. Vodiyda hamma viloyatida, o'sha Andijon, Namangan, Farg'onada yakshanba kuni bo'ladi mashina bozor. Va juma kuni Andijonda bo'ladi, payshanba kuni Namanganda, Norinda bo'ladi. Qo'qon bozori chorshanba kuni bo'ladi. Yana qaysi bozor bor? Chust bor, seyshanba kuni bo'ladi akalar. Shanba kuni ham Qo'qon bo'ladimi, bo'lmayaptimi? Xabarim yo'q. Oldin bir bo'lgandi, hozir bo'layotgan bo'lmagan xabarim yo'q. Xullas shunaqa akalar, kelib, ko'rib, mashinalarni olib ketaverasiz akalar. O'zlaringiz aytib o'tiringlar, like bosib qo'yamiz, klassni bosamiz, kanalga obuna bo'lasizlar, 400 mingtaga harakatiga juda oz qoldi. Fantastik tarzda qo'shilyapti obunachilar. Sog' bo'linglar, Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda akalar, o'zlaringiz aytib o'tiringlar, addushin. O'zlari sizlar uchun udar rozigrishni boshladik. Musofirlar qaytish uchun o'zimiz O'zbekistonda mazza qilib shunday legendarni Captiva mashinalari minibuslarini uchun sizlar uchun chiroyli o'yinlarni boshladik. Marhamat. Hammalaringizni kutamiz. Bor yo'g'i 1.5 ming rublga 10 ta Captiva, hammasi sizlarga. Radnoy kraska va idealni sostoyanada. Barchalarga Siberbank telefon nomer, hammasi ekranda, opisaniyada va nima? Furqat Uz TV kanalida. Bo'ldi. Boshqa gap-so'z yo'q. Like bosmaslar. Jigarlar, Qo'qon mashina bozorida anchadan beri Matizdan ko'rsatmagandim. Bugun keldik. Yo'llar ancha qora ekan, kech qolib ketdik, lekin jigarlar bu safar obyektni ko'rsataman sizlarga. Birinchisi oppoqdan 5 dan so'ragan birodarlarimizga 2010 yil ishlab chiqarilgan. Ko'ringlar. Aka kraska qanaqa? 25% bor. Yurganichi? 375. 25% kraskasi bor, 375 ming yurgan. Oppoqdan Matiz akalar. Balonlarimizni ko'ringlar holatlarini. 13 razmer holat ko'rinishi, ichki salonlari do'stlar, linonum, polik, chexol holatlari, ichlari, patologlari. Bemalol ko'rasizlar. Dokumentda muammosi yo'q aka. Qayerdagi mashina? Oltarig'dan juda ko'p obunachilarimiz bor akalar. Tanrovkarni qilib qo'ygan. Do'stlar, ichki holatlari, metallari bor ekan deyapti. Mana sizlarga ichlarini ham ko'rsataman holatlarini. Ko'ringlar do'stlar. Ko'rib, gaz, benzin yuraveradi, muammosi yo'q. Motor rasxot yo'qmi aka? Hadovoylari yaxshimi? Korobkasi ham yaxshi. Motor rasxotlari yo'q, hadovoylari yaxshi, korobkalari ham yaxshi. Xudo xolasa muammosi yo'q. Ichlarini ham ko'ringlar, temir, metan, gaz balon, qozonlarimiz, ichki holat, patolog. Mana tepa tomonidan ham ko'rinishi holati. O'ng tomonidan ham ko'rasizlar holatlari. Pulini qancha deyapmiz endi aka buni? 4800 kami bor, 2010 25% kraskasi bor, best. Variantga berasizmi? Beriladi. Necha pul bor ekan? Puliga qarabdi. 1000 ga chiqami? Yo'q, 1000 ga chiqmaydi. 1.5 gacha. 2000. 2000 puli bo'lsa, mayli, maslahat qilib gaplashamiz. Nomeringiz? 94-464-39-39. Aka bozoringiz bersin. 94-464-2-39. Birodarlar, murojaat qilib olib ketasizlar. Mana sizlarga yana bitta aka Matiz so'ragan bratlarimiz aloqaga chiqdilar. Yana bitta 2006, bu MX aka. MX pozitsiyada kraska qanaqa? Kraskasi rujit bo'lgan. Ha, rujit bo'lgan. Kaltaylari chi oldi? Kaltaygi yo'q, kechadi. Yon boshlar. Hamma joy-joyda. Motor rasxot chaqa. Hadovoylari yaxshimi? Motorda rasxot ozgina bor, hadovoylari yaxshi do'stlar. Avtomashina mana sizlarga balonlarimizni ko'rinishi, holatlari. Do'stlar, bu tomonini mana ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa chiroyli qilib beraman demoqda. Benzinga yuradi, benzinga. Benzinga yuradi do'stlar. Ichlarini ham mana ko'ringlar.
Stokarni ham ko'rdilar, holati. Tuzaymizlar. Har qadamda obunachilar, jigarlar, jigarlar, radnoylar. Tanirovka arif bo'lgan. İçlerini ko'rdilar holatini bu tomondan. Patolog ko'rinishlari yaxshi. Eshiklarimizga chiqib tushish joylari va avtomashina do'stlar orqalari endi ochilmadi. Ana orqa tomondan ham ko'rinish. O'zini egasidan ekan. Orqa tomonlarini yaxshi edi deyapti aka, shu ochilmaydigan kalitka ochiladi aka. Sovuqda endi aka ning og'ir qiyim kelmayapti. Hayke buyurmaysizlar mana. Ko'ringlar. 2006 MX. Puli qancha buni? 2800. Variantchi. Variant yo'q. 3800 variantga kelisha olmaymiz. Barterchi. Barter ham yo'q. Faqat naqdga. 3 ga berasizmi? 3400 ga bermayapti. 3400 ga berilmadi akalar. Nomerni ayting. 99 604 2087. Hali bir ay menga yetmayroq turibdi. Bir hafta ma'lum polim bor, sotib beraman desa, qo'yib beraverasiz. Bir hafta 10 kunga agar mayli ajdaniyasini 1-2 ash 1000 atrofida bo'lsa, pullar yetmay qolsa, maslahat qilib kutib turaveraman demoqda. Sog' bo'ling aka. Nomeringizni aytasiz? Kapotda jinday kraskasi bor, qonotda jinday kraskasi bor. Yil 2008. MX pozitsiyada sizlarga Matiz jigarlar ko'ringlar holatlarini. Avtomashina tonirovkalar qilingan. Orqa tomonlarining ana sizlarga ko'rinishlari, holatlari. Aka, yurish turish qanaqa buni? Yaxshi. Rasodlar yo'q, hadovoylari yaxshimi? Hadovoylar akalar yaxshi. Ana sizlarga chok stokarini ko'ringlar. Eshiklarimiz ham holati. Sijenya, chihol, pihol 420 000 yurgan mashina akalar ko'rsatmoqda. Orqalarini ham hozir ochamiz. Motorlarini bitta ko'rsataman. Qayerdagi mashina aka o'zi? Mana. Dokumenti muammosi bitayotgan akalar. O'sha notarisa pul sanashga gaplashaverasizlar, muammosi yo'q. Mana. 65 talik temir metan, qozon, zapas, chok, tepa tomon, bu holat, o'ng tomon, ichki holat, patolog ko'rinishlari. Muammosi yo'q, bemalol murojaat qilasizlar akalar. Aloqaga chiqib olib ketaverasizlar. Amjon aka. Aka, assalomu alaykum. Rahmat, charchamayapsizmi? Aha. Do'stlar, mana oldi tomonlarini ham sizlarga ko'rsataman, holat ko'rinishlarini. Yaxshi, do'stlar, gazlari bor. Gidravlika, antifriz, holati, ko'rinishi, akkumulyatorlari, motorlar, rasodlari yo'q deyapti. Puli qancha aka buni? 4200 so'rayapti, kelishtirib. 4200 kelishtirib beramiz. Bering variantga shuni. Barterchi. Do'stlar, naqdga faqat barter ham yo'q, muammosi yo'q, murojaat qilasizlar. Gap yo'q, agar aloqaga chiqib olib ketamiz. Bo'laveradi, telefon nomerini ayting. 94. Mahmudjon kanali sizlarga Mahmudjon kanalida reklama xizmatlarini taklif qiladi. Sotiladigan mashinangiz bormi? Yoki reklama qiladigan biznesingiz bormi? Ishlab chiqarish bormi? Magazin bormi? Sotiladigan uyingiz bormi, do'stlar? YouTube kanalingiz bormi? Yoki Rossiyada yurganlarga hamkorlikni taklif qilaman. Dokument masalalari bo'yicha ham obязательно sizlarga yordam beramiz do'stlar. Ekrandagi nomerlarga Telegramdan, WhatsAppdan aloqaga chiqsangiz, Mahmudjon shaxsan o'zi siz bilan bog'lanadi. Kelishilgan narxlarda arzon reklama xizmatlarini ushbu 400 mintalik kanalimizda taklif qilamiz. Sog' bo'linglar, o'zlaringizga xat qilinglar. Like deb bosinglar. 94lik. 443. 443. 7333. 7333. Bozor qancha qildi? Bozor hali qilishni ko'rishadi. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Akalar aloqaga chiqib olib ketamiz. Murojaat qilinglar. Ha, oppoqdan MX'dan. Ukajonim, yelasan yangiroqdan ko'rsatadiganlarga 2012'sidan ko'rsatyapman aka. Salgina asuji tukan bo'lgan deyapti, stalnoy svetda. Mana sizlarga Matiz. Pozitsiyasi MX paysada radnoylar. Kelib ko'rib olib ketaverasizlar. Holat. Gazlari bor. Konditsioner, antifriz akalar, gidravlika. Kalta qanaqa? Oldilari yaxshimi, tozami? Motor motor rasxodchi. Qadavoy, korobka. Ham yo'q zakonlar. Ayb shu. Tashqarisi kraska xolos. Tonirovkalari orqalarida bor. Salonlarimiz mana do'stlar. Linonim, polik, eshiklarimiz. Stokarni ko'ringlar holatlarini jigarlar. Ham avtomashinaning mana sizlarga ichlaridan ko'rinishi. Qancha? 184 ming yurgan akalar. Holati 184 ming yurgan. Ichlarini ham ko'ringlar, orqa tomonlari, patolog qismlari. Benzini ham bor ekan ichida? Benzini bor, gazi bor. Benzin, gaz, yuraveradi, Magicar pultlarigacha bor. Qayerdagi o'zmi mashina aka? Marg'ilon. Marg'ilon. Dokument ham bitta deb aytadi.
dokumentlari ham bitta bitadi, ichlarini ham ko'ringlar, holat eshiklari hamda avtomashinaning orqa tomonidan ham ko'rinishlari. Mana temir metan qozonlar akalar, chap tomondan ko'rinishlari, tepa tomondan holatlari, o'ng tomondan ichki salon, patologlari, xudo xolasi yaxshi. Bollarni ham mana ko'rdim. Boyaga qancha buni puli endi? Aka, puli qancha deyman? 4500 ozgina tushib berasiz. Variantki? Yo'q. Barterchi. Barter qilaveramiz. Do'stlar, variantga kelisha olmaymiz, barterga maslahat qilib gaplashamiz demoqda. Murojaat qilaverasizlar bemalol. Voy aka. Assalomu alaykum. Charchamasmi? Kuzingiz rahmat. Olyapsizmi? Telegramda ketib tashladim aka sizga. Nima tashladingiz? Yana so'y tashladim. Anjon mashina bozoridan qo'yibdiz. Ha. Yana bir necha avrlardan. Qo'ponga beradigan bo'lgan. Bilmadim aka, esimda qolmayapti menim. Aka nomeringiz aytib qo'ying. 91lik 666 65 15. Bozor qildimmi buni? Qilishdi. Qancha qildim? 4000. 4000 akalar berilmayapti. Telefon qilib olib ketamiz yoqqan bo'lsa. Sog' bo'ling. Ha? 2004 oppoqdan. Qanaqa buni kaltagi? Kaltagi yo'q. Kaltagi yo'q, kraskasi bor. Akalar ko'rasizlar holatini. Motorlar yaxshimi aka? Hadavoy korobkalarchi? Motor, hadavoy, korobka, xudo xolasa hamma yo'g'i zo'r. Radnoylar, balonlarimizni ko'ringlar, holatlarini, ko'rinishlari. Xudo xolasa muammosi yo'q ukam demoqda. Avtomashina ichki salonlari. Ko'ringlar salonlarini. Linonim, polik, eshiklarimiz, chiqib tushish joy stokari, ichki holat, tarpeda, bu tomondan patolog qismlari. Pulini ham kelaverasizlar. Benzin gazı ile orada. Qayerdagi mashina bu? Gaz yok mu? Tolka benzin. Mashina qayerdagi o'zi? Rishtondi mashinasi akalar. Ana balonlarimizni ham ko'rdilar. Holatini. O'zingiz haydab yurgan mashina. O'zini egalaridan, o'zlari haydab yurgan mashina. Ana salonlarimiz, chiqib tushish joylari, holatlari yaxshi. Mana ochinchi bir ko'raylikchi. Nima gap, nima so'z, choq holatlarini. Mana aka ko'ringlar, o'ng tomondan ko'rinishi, tepa tomondan holati, chap tomondan ko'rinishi va bol qismlari. Qancha deyapsiz endi buni, amak? 3000. 3000 kami bor. Variantga bering shuni. Necha puli borga? 2000 puli borga beraman. 1000 ga 1000 bo'lmaydimi? 2000 puli borga variant mayli gaplashamiz. Telefon nomerini ayting. 99 303 82-61. 99-303-82-61. Naqdga qancha qildi bozor? Naqd 2700. Bermadingiz. 2700 ga bermadi. Sog' bo'ling amak. Birodarlar aloqaga chiqib olib ketamiz. Mana sizlarga avtomashina. 336 ming yurgan oppoq 2011. 20% 30% kraskasi bor do'stlar. Avtomashina tonirovka qilib qo'ygan. Mana sizlarga holati. Balonlarni ham ko'ringlar aka. Balon ko'rinishlari. Ichki salonlarini ko'ringlar, holatlarini, ichlari mana aka. Behijolat kelaverasiz. Akamiz haydovchilar bilan gaplashyapti. Ustasiga libo'yga tekshirtirib olaversin ukam deyapti. Spark rullar hamda mana holatlari bu tomondan ko'rinishi. Shuning uchun tez-tez buni yakunlaymiz jigarlar. Ketilinadi. Orqalarini ham mana ko'ringlar. Propan gazlari bor ekan. Choklarni ham ko'rinishlari, holati bu tomondan ham ko'rinishi. Aka qayerdagi mashina? Nomerda ko'rsatma bo'lmaysiz. Qayerda? Nomerda ko'rsatgan yo'q. Yo'q, nomer ko'ringani yo'q. Motor hadavoylari yaxshimi? Zo'r, zo'r. Puli qancha? Bilmi? 4.5. Variantchi? Variant. Telefon nomerini aytib qo'ying. Telefon nomeri 90. 90li? 567-19-97. Akalar telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz sizlarga. 2000 bo'ldi aka. 11. Murojaat qilib olib ketamiz. Telefon qilinglar akalar. 427 ming yurgan 2004 dedi shekilli pulini o'rtalar. 2004 30% kraska bor ukam deyapti. Avtomashina mana holati. Uka deyapti, hech kimni qiynamay qo'ra deyapti. Mashinani 2700 dollarga beraman sotilish demoqda aka. Holati mana balonlarimiz do'stlar o'rta holatda yurganini aytdim. Old tomonlarini ham ko'ringlar holatini. Gidravlika, anspress, motorlar ko'rinishi. Dolosi ham yaxshi deyapti. Mashina benzin yurgan ekan. Qayerdagi mashina?
maşın ayke, bir kol mülülgen. Kaç adam dikeyken, azıge keçi yapken, satıştı. Ana bu masa. Tolka benzin gürgen eken de. Tolka benzin gürgen dostlar, trikçilik. İklerini koruyorlar, çihol, patalok, halat, korunuşu dostlar, tarpeydi. Keçki halat, bu tamamdan çıkıp çıcağları, sidiniye, patalok korunuşları. Yaxşı, orkalar ne mükemmel degenler ki, bitti koruyuluk orkaları. Aki ehtiyat bol durun. Ha dostlar, orqa tomon ko'rinishi choklar. Tamam. Yaxshigina xudo xolasi, muammosi yo'q. Dostlar, 2700 sotilishi deyapti. Yaxshi niyatga sotyapmiz deyapti. Telefon nomerini ayting. 99-066-20-04 aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. 2700 ga olib ketdilar aka. Tikon puliga Matiz minib ketaverasizlar. Ana holati endi pulga yarasha deganlar. Ana, akalar 2008 dediz-a. Asijit bo'lgan mashina 100 dollarlik kolonka, nima mikrofonlari bor, chihol, pihol, ukam hamma yo'g'ini mashinani qilib qo'yganman demoqdi. Xullas, olasizlar, minib yurasizlar, kamchiligi yo'q. Motorlari qanaqa bor ekan? Motorlari xudo xolasi yaxshi, gazlar o'rnatilgan, gidravlik, antifriz. Holat, akkumulyatorlarni ham ko'rinishi. Takmenida ham kamchilik yo'q. Xohlasizlar generalni qo'rasizlar, xohlasizlar nomlarga o'tkazasizlar do'stlar. Magical budlari bor, tonirovka bo'lgan, choxlarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Salon qismlari mana sizlarga chiqib tushish joylar, linonim, chixol oldilari. Mana akalar. Yurgani qancha ekan boy ekan? 400 000. Orqani ham bosib qo'ying iltimos. 400 000 yurgan mashina deyapti do'stlar. Mana orqa tomondan ko'rinishi sizlarga. Asvijit bo'lgan avtomashina. Bemor murojaat qilasizlar. Ana jigarlar, temir metan 65 talik orqa ko'rinishlari holati. Qancha buni puli? Variantga berasizlarmi? Barterchi. Do'stlar, 4500 akalar kami bor, barterga gaplashamiz, variant kelisha olmaymiz. Bankchi bank. Bozor qildim aka buni. Narxga necha pulga bermadinglar? 3900 ga berilmayapti. Nomeringiz? 90-57-19-96. Bo'ldi aka, bozoringizni bersin. Radnoylar telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz. Bemor murojaat qilasizlar. Asijit bo'lgan sizlarga Matiz best so'ragan bratlarga olib ketinglar. Negativ flashni bos. Yana bitta best ko'rsatyapman do'stlar. 2007 buni ham mustasvijit bo'lgan avtomashina GCV svetda holatlari, ko'rinishlari. Charm hu balon do'stlar, mana ko'rasizlar holatlarini. Yurganini aytdim, 400 qancha ham yurgan do'stlar. Motorlarimizni ham ko'rdinglar holatlarini. O'zi salativ svet bo'lgan, keyin GCV qilgan ekan jigarlar, ko'rasizlar. Motor hada bo'l, benzin ekan qizig'i, gaz o'rnatilmagan mashinada. Xudo xolasa yaxshi. Aka, motor hada bo'l, korobka. Motori yangi. Ha. Qo'llilgan ekan. Aha. Mana kana mana bunaqangi padushchikalar ko'rinishi. Qo'yilmagan metani ham. Metan ham qo'yilmagan, to'lka benzin yurgan jigarlar. Benzin ham bor ekan ichida. Benzinlari ham bor. Qancha deyapsiz buning narxini? 5000 kami bor. Variantgachi, variantga. Variant yo'q. Bozor qancha qildi? Ha? 1.5 ga bermadi. 4500 ga berilmayapti akalar. Oh, bular. Ana do'stlar, ko'ringlar holatini. Qozonlari mutamom, patolok ko'rinishlari. 4.5 qildim bozor. Nomerni aytib qo'ying. 3341-9174. Variantga beraman dedingizmi? Berilmaydimi? Bankchi bank. Variantga. Bank bo'lsa bo'laveradi. Bo'laveradi aka, sog' bo'ling. Murojaat qilamiz akalar, aloqaga chiqib olib ketinglar. 2014-15 kraskasi toza akalar, 127 ming yurgan Matiz. Ana ko'ringlar holatlarini. Bakovga pavrotniklarni ham o'rnatib qo'ygan, chiroyli qilib. Dokumentlar 100% javob. Motor hadavoy, korobka. Xudo xolasi akalar, kamchiliklari yo'q. Charm xo balonlar, qimmat balonashi ham, yumshoq balonlar ham deyapti. Salonlarimiz mana sizlarga ko'rinishi. Stokalarning holatlari yaxshi. Ko'ringlar. Patolog, holatlari muammosi yo'q. Yaxshi. Qayerdiki mashina aka?
tozasidan minaman degan niyat qilganlarga ko'pchilik o'z telefon qilayotgandi. Otamga sovg'a qilishim kerak, yaxshi matizlar bo'lsa deganlarga mana aka, imminasiz otangizga sovg'a qilaman desalar, chotkidan bor. O'ta go'zalidan gazlari, konditsioner, hamma yo'q bor, gidravlikalargacha bor. Motorlarning ham ukam muammosi yo'q deyapti. Mana akkumulyatorda daje mana bunaqangi garantiyali talonlargacha bor ekan. Konditsioner ham ishlaydi, akalar. Gaz, benzin, bezatga yuraveradi. Orqalarini ham ko'ringlar holatlarini. Qizilida. Xudo xolasa muammosi yo'q jigarlar. Hamda avtomashina, temir metan, qozon ko'rinishlari, chap tomondan ko'rinishi, bu tomondan holatlari xudo xolasa yaxshi. Ichlarini ham ko'ringlar. Qancha aka buni puli? 5300 jinde kami bor. Variantga berasizmi? Do'stlar, naqd bo'lsa yaxshi, variantga kelisha olmaymiz. Barterchi. Kelishaveramiz, barter. Kelishaveramiz, agar muammosi yo'q. Nomerni ayting. 91-286-1014. 91-286-1014. Bozor qancha qildi buni? Ketishyapti bozor. Aka, sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Jigarlar aloqaga chiqib, olib ketamiz. Stanoymi? Nechuni yili? Nechul bo'ldi aka? Nechul bo'ldi? Yilichi? 3900. Yili? 2900. Pulliq bo'lsin. 3900 ga 2900 akalar baraka bo'pti. Avtomatga opalarimiz ham bor, so'raganlarga do'stlar, stanoy svetda yana bitta mana avtomat sizlarga. Matiz so'ragandinglar. Yili necha aka buni? 2007 aka. Kraskachi? Bizda bor aka. U yerda, bu yerda kraska bor, 2007 gazlari bor. Gidravlika. Bu tomonda konditsioner, antifriz, antifriz. Yurish turishiga behijolatmi? Muammosi yo'q, mejgar pullar do'stlar. Savollarimiz ko'rinish holatlari. Linonim qilamiz poliklari bor avtomat korobka yurgan 381 ming yurgan chexol pexol xullas hamma yo'g'i bor aka ko'rasiz. Kraska qanaqa buni aka? Old orqasi butun aka ratak boshqa joylarini bir qator tekshirtirib olasizlar. Ichlari mana ko'rlar holatlarini orqalarini ham bitta ko'rsating sizlarga. Dokumenti muammo yo'q aka. Dokumenti muammo yo'q. Temir metan zapas balon, qozonlar, choklar o'ng tomon holati, bu tomondan ham ko'rinishi. Puli qancha buni boy aka? 3800 dan tushib beramiz. 3800 dan tushib beramiz. Variantga? Barterchi. Faqat naqdga. Bozor qancha qildi? 36 ga bermadik mana aka mana shu. Nomerni ayting. 33. 33lik. 34. 34? 07-00. Murojaat qilasizlar. Avtomatdan zakaz qilganlarga aka. Xudo xolasa chiroyli qil narxini kelishtirib beramiz. Sog' bo'ling aka. Jigarlar, jigarlar, Captiva chiqyapti. Captivani bitta so'rab qo'yamiz, hozir necha pulga sotildi ekan. Oppoqdan aka o'zi ham, belishi ham chuzing. Aka, sotdingizmi? Bo'laveradi aka, keyin safar o'zim reklama qilib qo'yaman. Xudo xolasa. Spark qancha bo'ldi boy aka bu? Bu ham aka sotilmabdi. Afsuski. Matiz, boy aka sotdingizmi? Buni ham agar sotilmayapti. Xullas sotilmayapti. Bozor kasot, ana xolos shok. Shok xabar. Boy aka qancha bo'ldi bu? Bu ham do'stlar ancha bo'pti xullas. Sotdingiz aka? Nech bilan qaytdi? 4800 dan. Yili necha? 2015. 2015 4800 dan kraskalari bormi? Bor aka. Kraskalar bor ekan aka. 15%. 90 lik. 308. 58. 90 lik 308 5266. Beramiz-a? 5 pulga variantga. 1000 ga bormi? 1000 ga chiqami? 2000 dollarga gap yo'q aka, ketdi mana. Arzonga, naqqa, variantga arzonga. Aka, sotmadingizmi? Ehe, boy aka, nima gap? Bo'ldi, gap yo'q. Ko'rishamiz. Chiroyli. Yilich aka. Pulliq bo'lsin. 2014 do'stlar 6700 ga sotildi. Gap yo'q. So'ra nesi bu? 330 ketmasan, aka qat gapirmaysan. O, o, o. Nesi pul bo'ldi? Bo'laradi. Hop. Boyga qancha bo'ldi bu?
8600. Yılı çi? 15. Kulluk bulsun. 8600 ge 2015. 93 bin yürgen eke. 8600 ge. Hake sattınız mı bunu? Satılma abdekar. Oppa odan. Min afsus ki. Afsuslar bile nendi. Ben bu satılma. Kiko. Boyaki kança böldü bu? Hake şaşırıp kaldı hakeler. Satılgen ekem. O neksiyem lekin tınak eken ha? Numaram 606 eken kareyle. Dur şunu. 15-720. Oho. 2015-7500 ge. Hake tiko aitmadım. Gördüğüm eğer 7500-2015 neksiyem minip et yapsalar ge. Min anca ondan 7000'i koç atılmış ne kadar o madiyle. Evet, hoca kendime gel. Çarçaşlar yok mu? Spark. Satıldın bu. Satılmaptı. Sattım ege. Kaç yap oldu ege? Hiç bul. 2019 8600 kadar 100 bin yürgenlik etipti. Yapıyor. Nesin bu? Okup gitti. Oy boyaki qancha bo'ldi bu? 3000 bo'pti, 4000 bo'pti, aka 2900 ekan. Zo'r ab qulluq bo'lsin, toza ekan. Hey, aka charchamayapsizmi, tuzimisiz? Sotdim aka. 2022 19 ming yurgan avtomat. Puli chi? O'zimni nomimda 11 ham bitta o'tib beraman. Nomerni ayting. 95550090 22 deyapti. Gap yo'q aka. Telefon qilsa bank varianti nima deb qo'y? Bank, bank yo'q, shtir faqat. Shtir ishni bitirmi bu yog'i? Gap yok hakem. Yangi qo'rg'on yuryapti, yangi qo'rg'on. Yes, sichaklar kelaverasizlar. Mana mashinalar kelmoqda, arabalar yelmoqda. Gentra necha pul bo'ldi aka? Sotilmayapti akalar. Sotilmayapti.